10 kun umraga borasiz. O'sha umraga borib topadigan ajringizdan bir kambag'alni xursand qilganingiz savobi ko'p bo'ladi. Qayta qayta umraga borayotganlar. Qancha pulingiz ketadi? Bir 15 million pulingiz ketadi, to'g'rimi? Bir kambag'alni yaxshigina ishi bitib qoladi. O'sha Ka'badan bir insonni hurmati baland. Abdulloh ibn Abbos Ka'batullohni soyasida yotib, Ka'ba devorlariga qaradilar va aytdilarki: "Ey Ka'ba, seni 10 marta buzib vayron qilishimdan ko'ra bir insonni dilini vayron qilishim menga og'irroq", dedilar. Qo'shnisi bechora pulga zoriqib o'tiribdi. Kasali bor, bemori bor, bolasini xarajati bor. Bu yoqdagi qo'shni.